Alisher Navoiy bobomizni ijodlariga mansub bo'lgan yaratilgan bir qo'shiqni video klip ham mana suratga olib bo'lindi. Vaqti kun kundim batarak muhtalo bo'ldim. Suratga olishlar tugadi, barbaroq xursandmiz. Soat ertalabki 6. Butun ijodiy guruhga mana fursatdan foydalanib rahmat deyman. Albatta mana shu muqimiy teatrga ham alohida o'z minnatdorchiligimiz bilan qolamiz. Maker, rejissyorlar, Hasan Husan Atabayevlar va Visol kreativ klubga ham alohida rahmat deymiz va do'stimiz Yodigor Masirovga ham rahmat deymiz. Men qachon dedim vafo qilgin, menga zulm ayladin. Men qachon dedim vafo qilgin, menga zulm ayladin. Tez kunda klipni tomosha qilasiz. Muhtalo bo'ldim.